samarqand davlat tibbiyot universiteti tashabbusi bilan profilaktik tibbiyot klinik amaliyot va epidemiologiyada molekulyar diagnostikaning zamonaviy yutuqlari mavzusidagi xalqaro ilmiy amaliy konferensiya o'tkazildi hozir shu haqda samarqanddagi xalqaro turizm markazida ish boshlagan jumanda rossiya federatsiyasi hamda mamlakatimizning yetakchi va yosh olimlari mutaxassislar o'qituvchilar va shifokorlar ishtirok etishmoqda asosiy maqsadi molekulyar tibbiyotning dolzarb masalalarini muhokama qilish klinik laboratoriya diagnostikasi shuningdek keng ko'lamdagi tibbiyot yo'nalishlari bo'yicha mutaxassislar tajribasini almashish bo'lgan anjuman yalpi majlisi kun tartibida zamonaviy laboratoriya va klinik tibbiyotning eng dolzarb jihatlari qamrab olindi мы рады приветствовать всех участников конференции на гостеприимной земле узбекистана ushbu konferensiya ishida qatnashayotganimdan mamnunman bugun tibbiyot sohasining yetakchi olimlari mutaxassislar yosh tadqiqotchilar asosiy e'tiborini molekulyar tibbiyotning dolzarb masalalarini muhokama qilishga klinik laboratoriya diagnostikasini rivojlantirishga o'zaro tajriba almashishga qaratyapmiz chunki bugungi zamon tibbiyotida ayni shu yo'nalishda ham o'ziga yarasha muammolar yechimini kutayotgan masalalar ko'p bugungi anjuman esa bunday masalalarga yechim topishda ayni muddao bo'lmoqda o'zbekiston va rossiya o'rtasi bugungi kunda ko'plab sohalarda xususan tibbiyot sohasida ham hamkorlik kengaymoqda aholiga sifatli va zamonaviy tibbiy xizmat ko'rsatish darajasi ortmoqda bugungi muloqotimiz esa bu boradagi ishlar ko'lamini yanada ortishiga yordam beradi konferensiyaning ochilish tadbirida ilmiy amaliy tadqiqotlar rivojiga ilg'or molekulyar biologik texnologiyalarni tibbiyot amaliyotiga joriy etishga kuchli turtki bergan fundamental fanlar yutuqlari haqida so'z yuritildi konferensiya bu nafaqat o'zaro bilim almashish balki ikki davlatning do'stona munosabatlarining belgisi deya ayta olamiz tibbiyot nafaqat yangi uskuna va texnologiyalar balki ma'ruzalar orqali ham yangi bosqichni boshlab beradi shu boisdan ushbu anjuman har bir ishtirokchi uchun juda ham ahamiyatli bo'lmoqda xalqaro ilmiy amaliy konferensiya tibbiyotda ilmiy amaliy hamkorlikni mustahkamlash pirovardida respublika aholisiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini yuksaltirishga xizmat qiladi